Ah, mening ortimdan avvora onam. Yuragim ming pora onam. Har baloni ko'rib yorug' dunyoda Toshkentni bir bora ko'rmagan onam. Bolang bo'lib bir bor boshlab keldimmi? Endi men ham senga o'g'il bo'ldimmi? Gerçi bisotingda bayram so'zi yo'q bilaman. Kutasan sandal to'la cho'x. Menda yurak deganlarin o'zi yo'q. Men sovg'a bermagan qiz yo'q bu oqshom. Senga na gul berdim, na shirin kalom. Endi men ham senga o'g'il bo'ldim onajon. Deysan, olislarda omon yursang bas, yodingga tushsam goh yo'qlab tursang bas. Bolam, senga hamma qiladi havas. Mening dardim she'r yozish emas, men mashhur shoir emas, mashhur beshavqat. Endi men ham senga o'g'il bo'ldim, ayt. Shoningga she'r bitdim, u seni topsin. Poyingga tiz cho'kib qo'lingni o'psin. Bundan ham ulug'im borligin aytsin. Men uchun ham aziz holingni so'rsin. Sensiz ko'nglim ko'ngil mi onam? Endi men ham senga o'g'il bo'ldim onam?